Hormanglar. Darvozaxonasi, darvozaxonadan kirib kelgan joyda oshxona. Летний кухня deyiladi. Bu зимний ham даже. Bu yerda o'tirib, ovqatlanib, yeb ichsa bo'ladi. Bemalol позволяет. 3 sotiklik hovlicha ijaraga beriladi. Hozir bu hovlisi. Bitta daraxt bor edi, arralab olib tashlashibdi. Zarar yo'q, ekilsa bo'ladi. Mana bu yoqda hojatxonasi, hammomi, hozir ko'rsataman. Mana hojatxonasi. Hammasi чёткий. Bunisi hammomi. Buyoqda titan turibdi. Bu yoqda раздевалка bo'ladigan bo'lsa, titan. Hop, eshik yopilib qolmasin, yorug' bo'lsin. Хотя свет i bor. Свет ini yoqmasdan ko'rsatmoqman. Bu yoq vanna. И mana shu titan. Mana shu xonadon, hovlicha ijaraga beriladi. Yana podvali bor. Yana men qizig'i katta pulga emas. Bu hovli ijaraga beriladigan summaga kvartira oladi odamlar. Ijaraga. Ya, bismillah. Mana bu hol, kirib kelganda katta koridor, keyin xonalarga bo'linadi. Oshxona, mana bu yoqda yana uyda ham oshxonasi bor, gazi bor, kanalizatsiyalari bor, bemalol suv quysa bo'ladi и так далее, и так далее. Podvalga вход i bor yana. Mana bu yoqda bitta katta xonasi, mehmon kutib olsa bo'ladigan xona. Если что ga. Pollari taxta, qishda issiq uy. Mana bu yerda yana bitta xonasi. Shunda ikkita xona bo'ldimi? Katta-katta xonalar. Mana bu yoqda mana uchinchi xonasi. Uchinchi xonasi ham kattagina. Va to'rtinchi xonasi. Xonadan xonaga kiriladigan uchinchi, to'rtinchisi. Mana shu holatda $300 ga ijaraga beriladi. Oilaviy yashasa bo'ladi. Studentligi yo'qlik. Kimni o'zini jihozlari bor, imkoniyati, sharoiti bor, o'shalarga rosa to'g'ri keladi. Bitta, ikkita xona, uchta xona, to'rtta xona, yana bitta uyni ichidagi ham oshxona. И mana shu koridor, отоплениялari hammasi joyida. Hovlicha zo'r.